Qarang, bu videoda siz ingliz tilini o'rganib turib, bilmaydigan narsangiz haqida gaplashamiz. Misol uchun, mana men ingliz tilini 9-10 yildan ko'p o'rgangan bo'lsam, shungacha nimaga bunaqa narsa bor ekan, bu o'zi nima ekan deb yurardim. Lekin hech farqiga bormasdim. O'zim ingliz tilini o'rgatmagunimcha. Shuning uchun o'sha narsani hozir siz bilan ulashaman. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring. Xo'p, qarang bu yoqqa. O'zi ingliz tilida fe'l bor, to'g'rimi? Fe'l. Misol uchun kel, ket, mana kel, bor, ol yoki qo'y degan fe'llar bor. Kel nima degani inglizchada? Come. Borchi? Go. Olchi? Get yoki take. To'g'rimi? Qo'ychi? Put degani. Bu fe'l edi hammasi. Endi yana predlog degan narsa ham bor bizda, to'g'rimi? Predlog. Mana men bu videoyimda predlog haqida hamma narsani o'tgan edim. Predlogda, xo'p, qarang. Ichida yoki da. Nima degani? Ichida yoki da. Ustida yoki da. Xo'sh, keyin, dan keyin. Etin ichida yoki da, nima degani? Inglizchada in ustida yoki da. On dan keyin bo'lsa after. Bularni hammasi nima? Bularni hammasi predlog, man bilan bo'lsa fe'l. Endi ingliz tilida mamnaqa narsa ham bor, qarang. Kir inglizchada qanaqa bo'ladi, bilasizmi? Xonaga kir yoki xonadan chiq qanaqa bo'ladi, bilasizmi? Qani aytingchi? Qarang, xonaga kir, kir demoqchi bo'lsangiz, inglizchada bu get in bo'ladi, qaytaring. Get in yoki come in. Kir degan nima ekan? Get in yoki come in sizam bo'ladi. Chiq bo'lsa inglizchada get out, qaytaring. Get out yoki come out. Get out yoki come out. Buni nomini biz predlogli fe'l deymiz. Nima derkanmiz? Predlogli fe'l, qaytaring. Predlogli fe'l. Misol uchun mana sizga keling bu yoqqa deyman, mana come here bo'ladi. Keling bu yoqqa. Come here. Endi eshikdan kimdir kirmoqchi, kirsam maylimmi deb so'rayapti. Unga come demaysiz, ke demaysiz, kir deysiz, to'g'rimi? Ha, kir yoki kirma deysiz. Kir demoqchi bo'lsangiz qanaqa bo'lar ekan? Get in yoki come in siz bo'ladi. Bu xuddi shundoq, qanday yozilsa shunaqa qotib qolgan so'z, yangi so'zni o'rganasiz. Inglizchada kir degani bo'ldi. Get in yoki come in deysiz. Chiq degan nima ekan shunda? Bitta o'quvchi turib, "Sen chiqib yoqmayapsan, chiqqin dars qilmayapsan o'zi" desam, chiq demoqchi bo'lsam nima bo'ladi? Get out deyman yoki come out deyman. Qaytaring. Get out yoki come out. Endi bu yoqqa qarang. Come o'zi nima degani? Ke degani. Come out bo'lsa bu chiq degani. Get nima degani edi? Ol degani get. Endi get out demoqchi bo'lsangiz chiq degani. Shundoq get out bitta yangi so'z deb yodlaysiz. Yoki get in degani kir degani. Endi qarang. Qidir nima degani bizada? Qidir. Inglizchada search degani, qaytaring. Search. Endi predlogli fe'lda ham qidir desangiz bo'ladi. Faqat u look for bo'ladi, qaytaring. Look for. Look for. Look o'zi Ibrohim, look o'zi qara degani-yu. For uchun yoki ga degani, to'g'rimi? Nimaga endi look for desa
Ga qara bo'lmaydi mi? Yoki uchun qara bo'lmaydi mi? Siz yo'q, unaqa bo'lmaydi. Look for degani qidir degani. Misol uchun men mushukni qidiryapman. I am looking for a cat. I am looking for a cat. Qaytaring. I'm looking for a cat. Yoki search bilan aytsam bo'ladi. I'm searching a cat. Ikkalovi ham to'g'ri. Qaytaring. I'm looking for a cat. Yoki I'm searching a cat. Ikkalovi ham to'g'ri. Tushundingizmi? Endi keyingisiga qarang. Put nima degani? Put. Qo'y degani, to'g'rimi? Mana mana shu ruchkani bu yoqqa qo'ysam, put qilgan bo'laman. Endi key degani qanaqa bo'ladi inglizchada? Endi key degani bo'lsa, put on bo'ladi. Qaytaring. Put on. Key degani shu. Put on, qaytaring. Put on. Put on bu predlogli fe'l. Endi key aytganimizdan keyin yetchi ham ichimiz kerak. Yetch bo'lsa take off bo'ladi. Qaytaring. Take off. Take off. Yetch degan qaytaring. Take off. Yana take off'ni ikkinchi tarjimasi ham bor. Bu uch degani. Uch o'zi bizda nima degani edi? Oddiy fe'l bo'lsa mana bu yoqqa yozaylik. Fly degani uch. Fly degani yoki xolasiz take off ishlatsangiz ham bo'ladi uch deyish uchun. Misol uchun samolyot ertaga uchadi. The plane takes off tomorrow. The plane takes off tomorrow. Samolyot ertaga uchadi yoki fly ishlatsa ham bo'ladi take off o'rniga. The plane flies tomorrow. Samolyot ertaga uchadi. Tushundingizmi? Xo'p, endi keyingisi get nima degani edi? Ol degani yoki tushun degani get tarjimasi. Endi biz mana mamiga ham ishlatamiz, qarang. Tur. Get up bo'ladi, qaytaring. Get up. Hozir nimaligini tushuntiraman. Uyg'on degan so'zimiz ham bor bizda inglizchada. U wake up bo'ladi. Wake up. Mana uxlayotgan odam ko'zini mundoq ochsa nima qilgan bo'ladi? Uyg'ongan bo'ladi, wake up qilgan bo'ladi. Wake up qilgandan keyin, ko'zini ochgandan keyin turish kerak, to'g'rimi? Uyg'onganda yotgan joydan turishga biz get up ishlatamiz. Stand bo'lmaydi, xo'p? Yana stand degani ham tur degani. Mana farqini tushuntiraman. Stand. Mana men hozir turibman, bu stand qo'yaman. Yoki o'tirgan odamga standsam, u tur degan bo'ladi. Endi uyg'ongandan keyin o'rdan ko'tarilib turishga inglizda get up ishlatadi. Nimaga? Bilmadim mana o'shanga. Ular shunaqa deydi. Shuning uchun biz ular qanaqa ishlatsa, o'shani olaveramiz, savol bermasdan, xo'p? Get up, qaytaring. Get up, tur degan. A stand bo'lsa u mana mana shu turishim. Ko'chada turishingiz yoki prosta bitta joyda turishingiz qimillamasdan o'sha stand bo'ladi. Xo'p, endi shunda nechta bo'ldi hozircha bizam predlogli fe'limiz? 1 2 3 4 5 6 7 tasini tushuntiribman. Yana 3 ta eng ko'p ishlatiladigan predlogli fe'lni ham beraman. Xo'p, look nima degani edi bizda? Qara degani o'zi. Look o'zi qara degani mana. Qara. Look degani. To'g'rimi? Look for bo'lsa nima degani ekan? Qidir degani. Endi bu yoqqa qarang. Look after degani ham bor. Look after. Afterdan keyin look qara. Dan keyin qara deb tarjima qilinmaydi. Buni yangi so'zda o'rganasiz. Look after kimdirga qarab turmoq degani. Qarab tur. Endi qarab tur degani mana prosta mana sizga xos qarab turibman-ku. Yoki siz menga qarab turibsiz. Shunaqa emas. Chaqaloqqa qarab tura olasanmi? Men bitta joyga borib kelishim kerak. Yoki ukamga qarab tura olasanmi? Sinimga qarab tura olasanmi? Mana shu chaqaloqqa qarab tura olasizmi? Ishim bor mani. Shundoq qilib keling. Yoki bolalarimga qarab turing. Men o'tirishim bor edi o'rtoqlarim bilan. Qarab tur. G'amxo'rlik qil degani, o'shanga qarab tur.
bu narsa bo'lib qolmasin degan ma'noda ishlatiladi. Xo'p, look for. Qaytaring. Look for. Look after. Uzr. Look after. Qaytaring. Look after. Look for bo'lsa nima edi? Qidir degani. Look for. Endi keyingisi qarang. Inglizlar mashinaga o'tir demoqchi bo'lsa, faqat mashinaga. Nimaga ekan? Faqat mashinaga o'tir demoqchi bo'lsangiz, sit'ni ishlatmaysiz. Sit bu prosto o'tir degani mana. Bu joyga o'tir demoqchi bo'lsangiz, sit'ni ishlatasiz. Lekin aynan mashinaga, mana mashinaga deb yozib qo'yaman. Mashinaga o'tir, mashinaga chiq, mashinaga sakra deymiz-ku. O'shanda biz get in'ni ishlatamiz, xo'p? Mashinaga o'tir degani. Get in. Qaytaring. Get in. Get in. Mashinaga o'tir shunda qanaqa bo'ladi? Get in the car. Qaytaring. Get in the car. Sit the car bo'lmaydi, get in the car bo'ladi. Tushundingizmi? Mashinaga o'tir. Endi avtobusga, avtobus yoki samolyot, samolyot, boshqa kema va hokazo narsalarga bo'lsa, ularga o'tir demoqchi bo'lsangiz, get on ni ishlatasiz. Get on. Nimaga demay, nimaga demay, men ham nimagaligini bilmayman o'zi. O'shanga faqat. Prosta shunaqa, shunaqa, inglizda shunaqa ishlatadi, shuning uchun shuni olamiz. Get on, qaytaring. Get on. Get on the bus. Nima dedim? Get on the bus. Avtobusga o'tir. Endi get in the car desam, mashinaga o'tir bo'ladi. Get in the taxi. Get in the taxi. Nima dedim? Taksiga o'tir degan. Tushundingizmi? Xo'p, nechta bo'ldi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta bo'pti. Xo'p. Men sizlarga hozir 10 ta eng ko'p ishlatiladigan predlogli fe'lni berdim. Shuning uchun hozir men qochgandan keyin bularni yozib olasiz, ko'chirib oling. Predlogli fe'lni tushunmagan bo'lsangiz, yana bitta boshdan ko'ring videoni, chunki hech kim sizga buni unaqa aniq turib tushuntirmaydi. Agar siz ingliz tilini noldan o'rganmoqchi bo'lsangiz, zo'r o'rganmoqchi bo'lsangiz, men onlayn kursim bor. ibrohimpro.com saytimga kirib turib, o'shatdan uni olishingiz mumkin. Hamma ma'lumotlari berilgan. Xo'p, o'zim o'rgatmayman, tayyor kurs bo'ladi uni. Tayyor kursdan o'rganasiz. Qarang, ingliz tilini o'rganishga o'zi 1 yil ketadi, IELTS'siz. Bu bo'lsa 6 oyligi, 0 dan 6 oyligini o'rganasiz. 6 oyligini o'rganasiz, 1000 ta so'z o'rganasiz, yana eng muhim mavzularni o'tamiz. Ko'p narsalarni gapira olasiz kurs tugatganingizdan keyin. Agar siz Amerika, Yevropa, Kanada, Avstraliyada bo'lsangiz, aynan mana mashkur siz uchun. Agar siz IELTS uchun o'qimoqchi bo'lsangiz, nima uchun o'qimoqchi bo'lsangiz, 0 dan o'rganmoqchi bo'lsangiz, bu kursdan zo'r kurs hali chiqqani yo'q. Buni borib o'rgansangiz ham bunaqa o'rgatmaydi. Shuning uchun saytimga kirib turib oling. Agar siz chet elda bo'lsangiz, chet elda bo'lgan insonlar bemalol saytimni o'zidan sotib olsangiz ham bo'ladi. Agar Uzcard'dan, Humo'dan to'lov qilaman desiz, saytimga kirsangiz nomerim bor. O'sha yerdan menga yozasiz, nima deb yozishingizni ham aytib qo'yganman. Xo'p. Hozir bo'lsa, qochgandan keyin bularni yozib oling, chunki yozib olmasangiz yaxshi natija bo'lmaydi, esingizdan chiqib qoladi-da. Shuning uchun hozir qochgandan keyin bularni yozib oling. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'ling. Hozir bo'lsa, videoni pauza qilib turib, bularni hammasini yozib oling.